Hurmatli kelinjonlar, uydagi bor mahsulotlarimizdan shirinlik tayyorlaymiz. Kerakli mahsulotlarni yozib olasiz. Smetanaga iste'mol sodasini solib, yaxshilab aralashtiramiz. O'rtacha yumshoqlikda xamir qoramiz va uni yoyib olamiz. Yoyilgan xamirimizni ustiga sepish uchun shu yong'oq bilan shakarni choperga solib, yaxshilab maydalab olamiz. Mana shu ko'rinishga kelguncha maydalanadi. Yoyilgan xamirimizni ustiga yanada shirinroq bo'lishi uchun murabbo surtamiz. Murabboni yaxshilab surtganimizdan keyin maydalangan yong'oqni sepamiz. Sepib bo'lganimizdan keyin yaxshilab o'rab chiqamiz ikkita tarafidan. O'ralgan xamirimizni o'rtasini kesib, shu holatda o'rab chiqamiz. Xohlagan ko'rinishda kesib chiqsak bo'ladi. Men mana shu ko'rinishda kesdim. Ustiga tuxum sarig'ini surtamiz va shakar sepamiz. Yarim soatga duxovkaga qo'yamiz va shirinligimiz tayyor. Kanalimizga obuna bo'ling, like bosishni unutmang.